Joriy yilning 14-fevraldan boshlab bir hafta davomida innovatsion rivojlanish vazirligida texnika universitetining iqtidorli talabalari, yosh olimlari va professor-o'qituvchilarning 50 ga yaqin innovatsion va startap loyihalarining ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. Mazkur ko'rgazmadagi loyihalar energetika tizimi, kimyo sanoati, robototexnika, gaz va neft texnologiyalari, atrof muhit muhofazasi shu bilan birga materialshunoslik kabi yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab olgan. Mazkur ko'rgazmada bir qator tijoratlashtirishga tayyor ishlanmalar ham taqdim etilmoqda. Misol uchun detal yuzalarini diffuziyali xromlash orqali qattiqligini, korroziyaga va ishqalanishga chidamligini oshirish texnologiyasi, yuk tashish hajmini oshirishning samarali konstruksiyasi, ichki yonuv dvigatellari yonilg'i havo aralashmasiga vodorodni qo'shimcha berish qurilmasi kabilar. O'zim qo'lim bilan elektrolizor vodorod generatorini yaratdim. Bu generator ishlash jihatidan dünyadaki bor generator, vodorod generatorlariga o'xshagan bilan uni ishlab chiqarish hajmi ko'proq va o'sha stent tajribalar, poligon sinovlari yoki eksploatatsion sinovlar natijasida bir o'zini tasdiqladi. Nazariy jihatdan tajriba orqali tasdiqlab o'sha sinov natijasida 20%dan 30%gacha dvigatelni ishlash rejimiga qarab turib, u iqtisodiy tejamkor ishlayapti. Va ekologik ko'rsatkichi 50%dan 80%gacha zaharli gazlar, chiqindi gazlar miqdorida, o'sha chiqayotgan zahar gazlarning miqdorida 80%gacha kamayishiga, o'sha dvigatelni ishlash rejimiga qarab turib kamayadi. Bu degani atrof muhitga yetkazayotgan ichki yonuv dvigatellaridan chiqayotgan zaharli gazlar miqdori kamayadi, insonlarning sog'lig'i yaxshilanadi, tabiatga zarar kamayadi degani xulosa qilsak bo'ladi. 2021 yil davomida universitet jamoasi tomonidan iqtisodiyot tarmoqlarining aniq maqsad va vazifalari yechimiga yo'naltirilgan 19 ta ilmiy tadqiqot loyihalari bajarilib, ularning umumiy qiymati 17 milliard so'mdan ortiqni tashkil qiladi. Innovatsion ilmiy tadqiqot loyihalarini tijoratlashtirish natijasida qariyb 3 milliard so'mlik shartnomalar imzolandi. Intellektual mulk agentligida patent bilan mualliflik huquqlari himoyalangan 2 ta yirik ilmiy innovatsion loyihalarni ishlab chiqarishga joriy qilish bilan tijoratlashtirish maqsadida 3,5 milyard so'mlik leasing shartnomalari ham imzolandi. Mana biz mana shu apparatni yaratayotganda xuddi analog sifatida suyuqlikni aylama harakatlarida asos bo'ldik. Endi bu yerda bu xo'sh idishli mana yuqori bosimli apparatlar juda ko'p odamlar yaratish harakat qilgan, lekin ular yaxshi samarali natijaga erishmadi. Sababi nima? Sababi shuki, ular ochiq sistemada qilgan. Biz buni yopiq sistemada qildik. Ikkinchisi, bu yerda bilasizlar, suvni o'zini siqib bo'lmaydi. Biz bu yerda yangi navqama, mana 30% joyini biz qovomlab siqib turib, bosim orqali yuqori bosim hosil qila olamiz. Endi bu yerda ikkinchi navqama, mana voronka obrazi deymiz, yubka shaklidagi anaqa. Oldingi agar sistemalarda bu bosim bu yerdan chiqayotgan anaqani nima edi, suyuqlikni siqib qo'yadi. Suyuqlik aylanma harakatini bajarish uchun biz mana ikkitasini baravar ochamiz. Shunda bu katta bosim majbur bo'ladi pastga tushib turib yuqoriga ko'tarishga. Ana shu yuqoriga ko'tarilayotganda mana suyuqlik so'radi. Agar mana ikkita taraf orasida qancha farq bo'lsa bosimda, bu shuncha tezlanadi. Bu demak sun'iy usulda elektrini olish imkoniyatini beradi. Ushbu tadbirdan maqsad respublikamizdagi vazirlik va idoralar, ishlab chiqarish va sanoat korxonalari, xorijiy davlatlarning vakolatxonalari hamda xorijiy korxona va tashkilotlar vakillarini loyihalar bilan yaqindan tanishtirib, ularni texnik-iqtisodiy ko'rsatkichlari, bozor va marketing talablari to'g'risida aniq fikrlarini bilish va respublikamiz iqtisodiyotida aylanmaga kiritish, eng muhimi tayyor ishlanmalarni tijoratlashtirish, shuningdek yangi ishlanmalarni amaliyotga to'liq joriy etishdan iborat. Biz hozir bu ko'rgazmaga ikkita ishlanmamiz bilan keldik. Bittasi fermentor uskunamiz, ikkinchisi fotobioreaktor uskunamizdir.
fotobiyal reaktor uskunamizga to'xtalargan bo'lsak, biz bunda deyarli istalgan turdagi suyutlarni o'stirib olishimiz mumkin. Bu hozir kichraytirilgan varianti, laboratoriya sharoitida, laboratoriya o'quvchilar va boshqalar o'rganish uchun bemalol ishlab chiqarib bera olamiz. Suyutlarimizni sanoatda juda ham ko'plab tarmoqlarda, farmatsevtika, oziq-ovqat, chorvachilik, parrandachilik, shunga o'xshash juda ko'p tarmoqlarda suyutlardan foydalanishimiz mumkin. Chorvachilik va parrandachiligimizni oqsilga boy oziq-ovqatga qo'shimchalar ishlab chiqarishda foydalanishimiz mumkin. Bu mahsulotlarning juda ham yuqori natijalarga olib kelishimiz mumkin suyutlarimiz yordamida. Bundan tashqari yana o'zimizga kerakli suvlardan yod ajratib olishimiz mumkin. Boshqa hokazo nima kerak bo'ladigan bo'lsa, toza biologik mahsulotni olishimiz mumkin. Tadbir davomida ilmiy tadqiqot asosida yaratilgan ishlanmalar taqdimoti bo'yicha seminar tashkil etildi. Unda universitet olimlarining taqdimotlari namoyish etilib, yaratilayotgan ishlanmalarni tijoratlashtirish va litsenzion shartnomalargacha bo'lgan bosqichga olib chiqishda erishilgan yutuqlar muhokama qilindi. Universitet jamoasi kelgusida ham ilmiy tadqiqot natijalari asosida yangi texnika va texnologiyalarni yaratish va amaliyotga joriy etish, tijoratlashtirish natijasida bozor talablariga javob beradigan raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarishni maqsad qilgan.